Men ham bilaman. Lekin doim onamni ishlarini hammadan yashirib kelganman. Sen-ku erkak kishisan, senga uncha bilinmaydi. Men ayol kishiman. Palonchini onasi issiq sovuq qilarkan, ilmi amal bilan shug'ullanarkan degan ma'lumotlar mana shu yerimga kelgan. Opa, onam bu ishlardan qaytar deb o'ylagandim. Hech bo'lmaganda quda andalib bo'lganlarida boshqa fol ochmaydilar. Odam qabul qilmaydilar deb o'ylagandim. Lekin afsus bunday bo'lmadi. Nima bo'lganda ham bu gunoh ishlar. Biz bilardik. Kichkina bo'lganimiz uchun onamga gap qaytara olmaganmiz. Asror. Lekin keyinchi, keyin ularni bu yo'ldan qaytarsak bo'lardi-ku. Qiyin edi opa. Bekorga aytishmas ekanda. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deb. Bo'ldi. Nima bo'lganda ham endi hammasini esdan chiqarishimiz kerak. Opa, lekin qabristonda bo'lgan voqeaga nima deysiz? Eshitgan quloqqa yaxshi emas. Odamning yuragi siqilib qoladi. Sen Go'rkovdan xabar olgin. Hammasini tezlashtir. Kech tushmasdan mayitni tezroq ko'mib yuborsin. Gapimga tushundingmi? Tushundim. O'zingni qo'lga ol. Kelin, ha kelin. Bu qarang. Labbay oyijon. Sarpoga olib kelgan mebellaringizni, sarpo surg'ularingizni